Muskul fiziologiyasi, buni skelet muskullarini o'rganishdan boshlaymiz. O'zi muskullar bizada tuzilish jihatdan ko'ndalang targ'il va silliq mushaklarga bo'linadi. Ko'ndalang targ'il mushakimizni o'zini ichida skelet muskullari va yurak muskullariga bo'linadi. Skelet muskullarida ichida tolalarni har xil bo'lishi bilan ajralib turadi. Ya'ni muskul tolalarni turlari bo'ladi. Birinchi muskul tolasi turi bu sekin davriy oksidlanuvchi muskul tolasi. Bu qanaqa bo'ladi? Bu tolada kislorod miqdori ko'p bo'ladi, mioglobin ko'pligi hisobiga. Mioglobin ko'p bo'lsa, mioglobin bizada kislorodni o'zida ushlab turish xususiyatiga ega bo'ladi. Shuning uchun ham kislorod ko'p birinchidan, ikkinchidan mioglobin ko'p bo'lgandan keyin bu tolalar qizil bo'lishi kerak. Qizillikni beradi mioglobin. Va mioglobinda ko'p miqdorda kislorod borligi uchun bular sekin charchaydi. Asosan bular sekin ishlaydi. Davriy oksidlanishi, keyin sekin charchash tufayli bular asosan gavda tonus holatini ushlab turadigan muskullarning tarkibida ko'p bo'ladi. Bitta narsa, bu tolalar to'rttalasidan bittasi hech qachon bitta mushakda masalan faqat bitta toladan tuzilgan bo'lmaydi, aralash bo'ladi, faqat bu tolalarni ko'p yoki kamligi bilan farq qiladi. Ikkinchisi tez davriy oksidlanuvchi tolalar. Tez davriy oksidlanuvchi tolalar bu yerda mitoxondriya ko'pligi hisobiga tez oksidlanadi, chunki bizada oksidlanish mitoxondriyada ham kechadi. Shuning uchun ham mitoxondriya ko'pligi uchun tez oksidlanadi. Keyin ATF tez hosil bo'lishi hisobiga charchashi ham sezilmaydi. Bunda anaqa tez va kuchli harakatlarda, tez o'zi emas, tez va kuchli harakatlarda buni bajaradigan muskullarda bu tolalarimiz ko'p miqdorda bo'ladi. Keyingisi tez davriy glikolitik davr. Bunda oksidlanish bo'lmaydi, faqat glikolitik bo'ladi. Ya'ni sut kislotasini hosil bo'lishi bilan kechadi. Bunda sut kislotasi hosil bo'lgani hisobiga bizada o'sha sut kislotasi to'planib muskul charchashiga olib keladi va bundan tashqari mioglobinni yo'qligi hisobiga kislorod yo'q. O'shaning uchun ham glikolitik oksidlanish bo'lyapti. Bundan keyin mioglobin bo'lmagandan keyin tolamiz oq rangda bo'ladi. Keyingisi bu tonik tolalar hisoblanadi. Tonik tolalarimizda o'zi umuman muskul qisqarishida bizada aktin miozin oqsillarini bir-birida sirpanishi harakati bilan kelib chiqadi. Buni keyinroq gaplashamiz, lekin o'sha yerda miozin boshchilarini harakatlanishi uchun bizga ATF kerak. ATF parchalanishi uchun ATF faza kerak va bu yerda ATF faolligini pastligi, ya'ni sustligi hisobiga sekin qisqaradi. Muskullar funksiyalari bo'ladi o'zini. Birinchisi bu gavdani holatini ushlab turishi. Bunda masalan odam gavda holatini qanaqadir holatda ma'lum vaqt ushlab turishi kerak. O'shani muskullarimiz ta'minlab beradi. Keyin fazoviy harakat, bu o'sha gavdamizni fazoda harakatlantirishimiz tushuniladi. A'zolarni siljishi bo'lsa, a'zolarni harakati, masalan ichaklarni harakati bo'lishi mumkin. Energiya manbai bo'ladi, ya'ni ATF sintezi hisobiga. Fiziologik xususiyatlari bo'ladi. Birinchidan qo'zg'aluvchanlik. Qo'zg'aluvchanlik bu membranani potensialni o'zgarishi hisobiga unda o'sha potensial jarayonlari kechishi birinchidan. Ikkinchidan o'tkazuvchanlik, bu birinchi mavzuda gaplashganimizdagi qo'zg'aluvchanlik bitta joyda hosil bo'lib, uni boshqa maydonlarga uzatib berilishi va tarqatilishi, bu o'tkazuvchanlik deyiladi. Qisqarish bo'lsa, qisqarish o'sha tarkibidagi miofibrillalar, ya'ni aktin miozin oqsillar hisobiga muskulimizni uzunligi va tarangligi o'zgarishi hisobiga qisqarish jarayonlari bo'ladi.
Endi skelet muskullarini tuzilishi bilan tanishamiz. Asosan bu gistologiyadan bizga tanish qisqacha muskulni faqat bitta tolasini ko'rib chiqamiz. Muskulimiz tola ko'rinishida bo'ladi va unda membranali kirishi hisobiga T naychalari bo'ladi. T naycha bu transversus so'zdan kelib chiqqan. Transversus so'zdan kelib chiqqan, ya'ni bo'yiga nisbatan ko'ndalang turibdi. Keyin endoplazmatik to'rimiz, ya'ni bu yerda sarkoplazma deyiladi. Bunaqasiga joylashadi. Buni L naycha deb nomlanadi. Endi bu ikkita tomondan bo'ladi. Faqat men hozir buni bitta tomondan ko'rsataman. Endi bizga oson bo'lishi uchun birinchi bo'lib muskuldagi oqsillarni sxematik tarzda ko'rib chiqamiz, keyin molekulyar darajada ko'rib qisqarishi, keyin unaqa tushunib olamiz. Birinchi bo'lib hozir sxematik tuzilishini tushunish uchun biza T naychani bildik, L naychani bildik. Endi qisman membrana sarkolemma bilan men bu T naychalarni qisman o'chirib turib tushuntirish uchun foydalandim. O'zi bilamizki, skelet muskullari hujayralari bir-biriga qo'shilib ketgan simplastlar hisoblanadi. Ya'ni ular hujayralar skelet muskullarida qo'shilib ketib bitta tolani hosil qilgan bo'ladi. Lekin baribir ham o'sha tolada qismlardan tashkil topgan bo'ladi va har bitta qismni biz sarkomer deb nomlaymiz. O'zi sarkos so'zi go'sht degan ma'nodan kelib chiqqan. Shuning uchun ham sarkolemma bu plazma lemmasi, ya'ni membranasi, sarkoplazma, sitoplazmasi yoki sarkoplazmatik tor desak, endoplazmatik tor. Endi hozir bu yerda sarkomer bu o'sha go'shtni qismi desak bo'ladi. Endi sarkomerda oqsillarni biz hozir sxematik, molekulyar emas, sxematik tarzda tushunib olamiz. Bizda qalin o'rtaroqda turgan joylashgan oqsilimiz bu miozin oqsilimiz bo'ladi va yupqaroq, ingichkaroq tolalarimiz bu aktin tolalar hisoblanadi. Endi o'sha olimlar tadqiqotlar olib borganda mana shu birinchi muskullarni qanaqadir oqsillari o'zi struktura jihatdan qisqaradi deb o'ylashgan, lekin keyin isbotlashganki, oqsillarni bir-birida sirpanish o'sha anaqasini fikrini aytib o'tishgan va buni isbotlashgan. Bunda o'sha to'qroq turgan aktinimizni yuzasida miozinimiz yuzasida aktin sirpanadi. Shuni hisobiga sarkomerimiz qisqaradi. Bu yerda hozir biz tuzilishini o'rganib chiqadigan bo'lsak, mana bu oqsilimiz bizda miozin bo'limiz aktin hisoblanadi. Endi miozin bizda qalin bo'lgani uchun o'zidan 2 marta nur o'tkazadi. Aktinimiz ingichka bo'lgani uchun o'zidan 1 marta nur o'tkazib I disk, ya'ni izotrop deyiladi. Izotrop so'zidan olingan I disk, A disk bo'lsa anizotrop. Ya'ni bitta nurni 2 marta o'tkazgani uchun anizotrop deyiladi. Endi tushunib oldik, что mana bu miozin turgan qismi A disk deyiladi. I diskda izotrop aktin oqsili turgani uchun. Endi A disk bilan I diskni adashtirmaslik uchun A ga, aktinga A
to'g'ri kelmaydi. Qarama-qarshi Aga A, qarama-qarshi shunda I disk qoladi. I diskka aktinga qo'yamiz, miyazinga A disk bo'ladi. Endi A diskimizni o'zida miyazinni, mana masalan mana bu A disk bo'lsa, lekin unda qisman aktin oqsillari kirib turibdi va shu kirib turgan joyini o'rtasida, mana o'rtasida qanaqadir ham ochroq zona bordi mamutga nisbatan. Mana shu joy H zona deyiladi. Mana aktin kirgungacha bo'lgan joy miyazinning qismi va mana shu H zonani o'rtasida M chiziq bo'ladi. Endi bu yoqda bizda A disk bilan I diskga esda qolish uchun A ga A qarama-qarshi o'tdik, lekin M ga M bir-biriga mos keladi, ya'ni miyazinda M disk bo'ladi. Endi M disk bizda miyazinni joyidan siljib ketmasligini ta'minlab beradi, ya'ni bu ham membranani bitta qismi hisoblanadi va miyazin oqsilni o'rtada ushlab turadi. Ya'ni aktin bizda miyazinning yuzasida sirpanadi. Bu qanaqadir o'zini joyidan siljiydi, lekin miyazin bitta joyda o'zini joyida turadi. Va bizda aktin bo'lsa, bu yerga ham davom etadi va o'sha aktinni o'rtasidagi chiziq bu Z disk deyiladi. Eslab qolish uchun qanaqadir zonani chegaralaydigandir. Mana masalan bitta zona, bitta sarkomera zonasini chegaralab turgani bu Z deb eslab qolsa bo'ladi. Va mana shu bizda bitta sarkomer deyiladi va mana shu sarkomer darajasida biz hozir endi molekulyar tuzilishini ko'rib chiqamiz va undan keyin muskullar qisqarishini ko'rib chiqamiz. Dan molekulyar tuzilishiga o'tamiz. Oqsillarni va bu yerda hozir membranadan boshlab qaytadan chizamiz. Membranamiz tnacha, L-nachalar transversus longitudinalis. L-nachamiz sarkoplazmatik tor, ya'ni endoplazmatik tor. Bunimiz bu membranani ichkariga kirgan joylari hisoblanadi. Endi bitta masalan mana shu qismni polniy sarkomer deb oladigan bo'lsak, miyazinni birinchi M chiziq bo'ladi. M chiziqdan miyazinni boshlaymiz. Miyazinimiz qalin bo'ladigan bo'lsa, unda ko'prik bo'ladi va boshchasi bo'ladi. Ko'prigi boshchasi bu yoqda, bu yoqda. Pastda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Bu M chiziq. Endi aktinni chizamiz. Aktinda 3 ta qismi farqlanadi. Birinchisi F aktin. F aktin ikki qator bo'lib joylashgan bo'ladi. F aktin endi masalan tinch turgan holatda nimaga bu oqsillar ko'proq chizib olaman. Bu oqsillar bir-biriga sirpanmaydi deganimizda. Chunki bu o'zi mana F aktinlar miyazinni boshchasi bilan faol birikishi kerak edi, lekin bizda tropomiyazin degan oqsil hisobiga bu boshchalar, to есть F aktinlar faol qismlari yopilib qoladi. Natijada mana bu boshcha F aktinga tegmasdan tinch holatda qisqarish bo'lmaydi. Va bu endi har doim ham yopib o'tirish kerak emas. Buni qanaqa qilib ham ochishimiz kerak. Bunda bizga troponinlik oqsil kompleksi yordam beradi. Troponinda kalsiy o'tiradigan joyi bo'ladi. Tropomiyazin, troponin, F aktin, miyazin ko'prigi va boshchasi bo'ladi.
Endi bu o'sha chizib anaqa qilganimizdan keyin birato'la muskul qisqarishini ko'ramiz. Bizada muskulda sinaps bo'ladi. Pastroqdan chizib turaman. Membrana bo'lsa, bizada nerv keladi va sinaps hosil qiladi. Bu yerda sinaps mediatorlari bo'ladi va mediatorlarga nisbatan bizada retseptorlar joylashgan bo'ladi. Endi nerv bizada qo'zg'aldi, ya'ni depolarizatsiya bo'ldi. Nerv depolarizatsiya bo'lgandan keyin depolarizatsiyada natijasida bizada bilamizki, hujayraga natriy kanalchalari ochilib natriy kirardi. Natriy kirishi natijasida natriy depolarizatsiyalanardi. Depolarizatsiyalangan sinaps bo'shlig'iga kalsiy kiradi va mana bu yerdagi mediatorlar bor. Keyingi darsda gaplashamiz, lekin qisman aytib o'taman. Mediatorlar mana bu retseptorni qo'zg'atadi. Retseptorni qo'zg'atishi natijasida butun bu yoqdagi membranalarga qo'zg'alish ketadi va bu yerda bunaqa jarayon bo'ladi. Mana bu endoplazmatik to'r bilamizki, kalsiyni deposi hisoblanadi. Bizada membranada bilipid qavatlar bor edi. Bular fosfolipid deyilardi va membranani o'zida yana bu mana shu fosfolipidni parchalaydigan fosfolipid lipaza bo'ladi. Fosfolipid lipazamiz bo'ladi. Endi retseptor hamma yoqda bo'ladi. Qo'zg'alish natijasida mana bu retseptor qo'zg'algandan keyin bu fosfolipid lipazani faollashtiradi. Fosfolipid lipaza faollashgandan keyin bu fosfolipidni parchalaydigan ferment edi. Fosfolipid buni parchalab IMF hosil bo'ladi. IMF hosil bo'ladi. IMF hosil bo'lgandan keyin IMF bizada endoplazmatik to'rni faollashtiradi, qo'zg'atadi. Natijada kalsiy endoplazmatik to'rdan chiqib troponinga o'tiradi. Kalsiy chiqib hamma troponinga o'tirgandan keyin kalsiy miqdori oshib, bu yerda troponinlar konformatsiya bo'ladi, ya'ni bundoq siljiydi. Siljishi natijasida tropomiyazin o'zini holatini o'zgartirib, mana bu boshchalar mana bu miyazinlarni boshchalariga F-aktinlar miyazin boshchalariga aktiv holati bilan dostupniy bo'lib qoladi va buni natijasida mana bu miyazin boshchasi qanaqa bo'ladi? Hozir 90 gradusda egilib turuvdi, endi 45 gradusda egilib turgan bo'lardi. Mana bunaqa bo'lardi. Endi mana bu aktin miyazinni faol aktinni boshchalari bunaqasi holatda 45 gradus turibdi va u 90 gradusga qarab o'zgaradi. Ya'ni bundoq bo'ladi. Bu bunaqa bo'lishi natijasida, mana oldin bunaqa turibdi, keyin bunaqa bo'ladi. Keyin yana mana bu holatga bo'lganda bundoq qilib surib, mana bu narsani tiyib tursa, masalan, bu hozir 90 gradus bo'lgandan keyin, mana bu 90 gradus bo'lgandan keyin yana 45 gradusga o'tishi natijasida ichkariga suradi, aktinni ichkariga surib bu yerda holat bo'ladi. Bu turadi, aktin bunaqasi surib kiraveradi va natijada muskul qisqaradi. Endi bu aktinni miyazinni boshchasini qimirlashi uchun mana bu aktindagi troponin kompleksidan ATfaza hosil bo'ladi va mana bu yerda turgan ATfaza ta'sirida parchalanib, buni harakatini keltiradi va birpasda o'sha energiya tugagandan keyin yana o'zini holatiga qaytadi va muskullarimizda ATF sintez bo'lishi natijasida yana ATF o'tirib, yana shu holat kechadi va bizda qisqarish ro'y beradi. Buni hozir o'rtada bitta yana rolik qo'yaman, chiroyliroq sxematik tarzda ko'ringan bo'ladi.
Endi qisqarishlarimiz ikkiga bo'linadi. Izotonik va izometrik. Izo so'zi bir xil degan ma'noni anglatadi. Birinchi izometrikka ko'rib chiqadigan bo'lsak, izometrik degani ya'ni metr uzunligi izo ya'ni bir xil holatda, ya'ni qisqarganda ham o'zgarmayapti. Bu degani tarangligi ortadi, lekin uzunligi kamaymaydi. Izotonikda bo'lsa, taranglik bir xilda turibdi, lekin muskulimizni faqat uzunligi bo'yicha qisqaryapti. Muskullar hech qachon ham yoki izotonik yoki izometrik guruhga alohida kirmaydi. Hammasi tarangligini ortishi mumkin. Undan tashqari uzunligi ham qisqarishi mumkin. Endi biz muskulni qisqarishini grafik holatida ko'rib chiqamiz. Bizda yakka qisqarishlar bo'ladi va summatsiyalangan qisqarishlar bo'ladi. Ya'ni yakka qisqarishi summatsiyalaganimizda. Endi biz buni koordinata deb ko'rib chiqadigan bo'lsak, absissi o'qimizda vaqt va bu yerda anaqa qisqarishi. Endi bizga muskulga impuls berilgandan keyin depolarizatsiya bo'ladi. Va depolarizatsiya holatidan bizda уже oxirgi yetmas. Depolarizatsiyadan repolarizatsiyaga o'tganda уже bizda qisqarish ro'y beradi. Yarimigacha bo'lgan qismi bu qisqarish va yarimi bo'shashish bo'ladi. Endi bizda hozir ko'rib chiqargan bo'lsak, muskulga qanaqadir nervdan impuls keldi. Impuls kelgandan keyin birinchi bo'lib bizda impuls tarqaladi. Tarqalishi natijasida membranada tarqalgandan keyin aytdik, tinaychalardan muskulni ichiga tarqalish kiradi. Va bu jarayonda bizda depolarizatsiya bo'layotgan bo'ladi. Ichkariga tarqalishi natijasida o'sha natriy kanalchalari kiryapti, qo'zg'algan holatga kelyapti va qo'zg'algan holatga kelayotganda keyin o'sha qo'zg'algandan keyin kalsiy endoplazmatik to'rdan kalsiylar chiqishi natijasida qisqaryapti va kalsiyni konsentratsiyasi oshib ketgandan keyin o'sha kalsiy nasoslari ishlab ketadi va kalsiyni o'ziga qaytarib o'sha nasoslar tortishi natijasida muskulimizda kalsiy konsentratsiyasi kamayib, kalsiy troponindan ajraladi va o'zi nasosiga qarab ketgandan keyin troponin yana tropomiyazinni F aktinlarni yopib qo'yadi va natijada miyazin bilan aktin bir-biri bilan birlasha olmaydi. Xuddi mana shu narsa bizda bo'shashish fazasini beradi. Endi yakka bo'shash bu hozir bizda faqat yakka qisqarish deyiladi. Endi yakka qisqarishi endi summatsiyalanishni ko'rib chiqamiz. Masalan, bitta ta'sir berganimizda yakka qisqarish va qisqarish bilan bo'shashish o'zi. Keyin bir payt o'tgandan keyin yana qisqarish beramiz. Bundan ham bo'lyapti. Demak, bu yakka qisqarish o'zi. Endi yakka qisqarish bo'layotgan paytda biz bo'shashayotgan paytida yana beramiz. Qisqarib bo'shashayotganda yana beramiz. Mana shunaqa ketaveramiz. Faqat qisqarib bo'lgandan keyin bo'shashayotganda beramiz. Va bizda tishli tetanus hosil bo'ladi. Tishli tetanus nima degani?
tez va kuchli qisqarishlarga biz tetanus deb ataymiz. Tishli deganni sababi chunki muskul qisqaryapti, endi bo'shashayotganda, ozgincha уже bo'shashayotgan davrda yana qisqaryapti. Ya'ni endi bo'shashaman deyotgan payti yana qisqaryapti. Shuning uchun ham bizda grafikimiz shunaqa tishli bo'lgani uchun ham tishli tetanus deyilyapti. Bu yerda mana qisqarish davri mana bu yergacha bo'lsa va bo'shashi davri bo'lsa, bo'shashayotganni qaysidir qismida bizda keyingi qisqarish to'g'ri kelyapti. Masalan, mana bu yerda va mana bunaqa joyda yana qaytadan hosil bo'lyapti. Va endi bu ham qisqarib bo'shashaman deyotganda yana unaqa holat bo'lib tish hosil bo'lyapti. Endi agar biza bu impuls berilishini chastotasini yanada tezlashtirsak, masalan, bu yerda eng sekin edi, bitta berdik, ozgincha dam olib keyin berdik. Bu yerda tez chastota berdik. Endi o'sha chastotani, impuls chastotasini kuchaytirsak, mana bu yerga berib qolamiz, qisqarish paytiga berib qolamiz. Masalan, mana bu paytiga mana qisqaraman deyapti, o'sha paytda yana beramiz, yana davom etyapti, yana beramiz, yana davom etyapti. Bo'shashishga ulgurmayapti va shundoq qilib ketadi va bu silliq tetanus deyiladi. Ya'ni kuch impuls kelib turibdi, qisqarilyapti va bo'shashishga ulgurmasdan faqat qisqarishi natijasida bizda silliq tetanus kelib chiqyapti. Lekin agar bu yerda hozir eng mana shu normal chastotada, masalan, mana bu yerga berilib turadigan bo'lsa, bu yerda bizda optimum hosil bo'ladi. Mana bu yerda faqat qisqarish ketaveradi. Agar biza qisqarayotgan paytdan ham oldinroq berib qo'yadigan bo'lsak, masalan, depolarizatsiya paytida birinchi darsda aytilganida qo'zg'aluvchanlikka moyillik depolarizatsiyani grafikida chizuvdik. Masalan, mana bu yerda 100% gacha bo'ladi. Bu yerda уже qo'zg'aluvchanlikka moyillik oshadi, lekin ayni depolarizatsiya paytida mutlaq refraktorlik hosil bo'lardi va nisbiy refraktorlik hosil bo'lardi va shuni natijasida bu yerda qisqarish hosil bo'lmaydi, chunki hamma natriy kanallari ochilgan, natriylar hujayraga kirib yotgan bo'ladi. O'shaning uchun ham umuman bu yerda qisqarish imkoniyati bo'lmaydi va bizani berayotgan impulsimiz chastotasi qisqarish yoki bo'shashishga emas, ayni mana shu depolarizatsiyani qaysidir paytiga kelib qoladigan bo'lsa, qo'zg'alish amalga oshirilmasdan pessimumga qarab ketadi. Bu yerda muskul charchamayapti, lekin o'zi qo'zg'alayotgandagi depolarizatsiya holatidagi paytiga biza yana qo'zg'alish impulsi to'g'ri kelib qoladigan bo'lsa, bu yerda mutlaq refraktor, ya'ni boshqa hech qanaqa depolarizatsiyani o'ziga qabul qila olmaydi. Natijada bu depolarizatsiya hosil bo'lmayapti, bu etaplar ham hosil bo'lmaydi va bitta narsani esdan chiqibdi. Impuls berilgandan keyin to mana bu qismi, ya'ni o'sha qo'zg'alishgacha bo'lgan qismi bizda latent davr deyiladi. Ya'ni уже impuls keldi, lekin hali qisqarish bo'lmadi muskulda, ya'ni yashirin davri, latent davri bo'ladi, keyin qisqarish davri bo'ladi. Shu bilan bizning tishli va silliq tetanusimizni tushunib oldik degan umiddaman. Optimum eng o'sha to'xtamasdan qisqarib silliq tetanusga ketishi va pessimum bu depolarizatsion paytga impuls kelib qolsa, depolarizatsiya amalga oshmasdan bu yoq ham amalga oshmaydi va pessimum yuzaga keladi. Endi muskulda motor birligi degan narsa bor. Motor birligi degani o'zi bilamizki, tabiiy holatda nervlar muskulga qarab tugagan bo'ladi, ya'ni sinapslar hosil qilgan bo'ladi va bizani orqa miyamizni oldi shoxidan, orqa miyamiz bo'ladigan bo'lsa, oldi shoxida motor hujayralar joylashgan bo'ladi, ya'ni harakatlantiruvchi. Ular muskulga boradi. Muskulda bir necha tolalar bor.
bizada motor tolamiz bu yoqqa kelgandan keyin motor tolam bitta motor o'sha toladan faqat bitta dona tolaga borish mumkin emas. Chunki masalan bizani muskulimiz qisqarishi uchun hamma tolalarimiz birdek qisqarishi kerak va bu yerda motor tolamizdan ya'ni sinaps hosil qiladi 10 tadan 3000 tagacha. Va bu yoqda qancha ko'p bo'lsa, bu sekin qisqaradigan muskulimiz bo'ladi. Qancha kam bo'lsa, bu tez qisqaradigan muskul bo'ladi. Va bu sekin qisqaradiganlarimiz aka, ya'ni tanani, gavdani holatini ushlab turadigan, ya'ni tonusini ushlab turadigan muskullarimiz kiradi. Endi skelet muskullarini tonusini gaplashadigan bo'lsak, bundan tonus kelib chiqadi. Endi tonus nima? Tonus bu muskulimizni bitta holatda juda ham sekin impuls kelib turishi natijasida, sekin kam miqdorda impuls kelib turishi natijasida juda ham kam miqdorda qisqarib, o'zini holatini ushlab turish degan ma'noni anglatadi. Endi muskullar charchashini ko'rib chiqamiz. Muskul charchashi muskul charchashini ikkita holatda ko'rib chiqamiz. Birinchisi muskulni masalan o'zi birinchi bo'lib tabiiy holatda ko'rib chiqamiz. Muskulni masalan bitta odamga yuk berib qo'yiladi. Ko'p ushlab turgandan keyin unda qo'lida og'riqlik seziladi, ya'ni muskullari charchaydi, o'sha ko'tarib tura olmaydi. Bu yerda muskul qanaqa charchayotganini tushunish uchun ikki xil narsa qilamiz. Birinchisi muskulni ajratib olamiz. Organizmdan ajratib olamiz. Bu endi ish bajarishi uchun bunga qanaqadir og'irlikdagi tosh masalanda osib qo'yamiz. Masalan 1 kilogramm. Bu toshni osib qo'yganimizdan keyin muskulimiz buni ko'tarish uchun qisqaradi va ish bajaradi. Natijada nima bo'ladi? Natijada muskul tez charchab qoladi. Endi buni tekshiradigan bo'lsak, bu yerda muskul hujayralarida, ya'ni tolalarida birinchidan keraksiz moddalarni to'planib qolganini kuzatishimiz mumkin. Va bundan tashqari kaliy ionlarni hujayraning atrofida juda ham ko'p to'planganini ko'rishimiz mumkin. Va bundan tashqari muskulimizda glikogenlarning kamayishi hisobiga unda energiyani ham kamayganini, ya'ni glikogenni kamayganini ko'rishimiz mumkin. Buni hisobiga bizda muskulimiz charchagan bo'ladi. Lekin agar organizmda muskul ajratilmasdan turganda, masalan qo'l bo'lsa, muskuli joyida turibdi. Bunga qanaqadir og'irlikdagi narsa beradigan bo'lsak, muskulda hosil bo'layotgan keraksiz moddalar doimiy qon tomirlarni oqib o'tishi natijasida keraksiz moddalar chiqarilib tashlanadi. Bu asosan sut kislotasi hisoblanadi. Keraksiz moddalar birinchidan ajratib chiqarib tashlanadi. Ikkinchidan energiya bor, ya'ni doimiy ravishda glikogen, glukoza, o'sha hamma energiyani bilan ta'minlaydigan moddalar kelib turibdi. Va o'sha kaliy ham me'yorda bo'lib turishi natijasida muskul bu narsadan charchamaydi. Muskul nimadan charchaydi? Muskulimizga nerv sinaps bo'lib kelardi va bu nerv bosh miyada mana shu harakatlarning markazlari bo'ladi, masalan o'sha joylarida. Endi mana bu sinapsda mediatorlar bo'ladi. Agar hadeb impuls kelib, muskulni qisqarishga impuls kelaversa, birinchidan mana bu mediatorlar
ni o'zi rezerv miqdori bo'ladi. Bu kamayishi natijasida birinchidan charchash kelib chiqadi. Ikkinchidan bu mediatorlarga retseptorlar bo'ladi. Retseptorlar charchaydi. Bu ikkinchidan kelib chiqadi. Uchinchidan bulardan-da birinchiroq bo'lib bizdagi miyadagi markazlar, ya'ni o'sha harakat markazlari charchashi natijasida birinchi bo'ldi charchash kelib chiqadi, keyin bo'ldi. Demak, bundan ma'lum bo'ldiki, bizda ko'proq nerv sistemasimiz charchash natijasida muskulda charchash yuzaga kelyapti. Buni qanaqa qilib yana isbotlash mumkin? Masalan, xuddi shu jarayonni qilib turib, keyin o'sha charchab qolgan muskulni nervdan ajratib, unga elektr toki bilan zaryad beradigan bo'lsak, u yana qisqarishda davom etadi. Demak, bu yerda muskul charchamagan, nerv charchaganini isbotlasak bo'ladi.